Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xush xabar. 2020-yil O'zbekistonda Osiyo chempionati bo'lib o'tadi. O'zbekistonlik futbol muxlislari uchun ajoyib yangilik. Mamlakatimiz kelasi yil bo'lib o'tadigan 19 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi qit'a chempionati final bosqichiga mezbonlik qiladi. Bugun Kuala-Lumpurda OFK musobaqalar qo'mitasining ilk yig'ilish o'tkazildi va unda U19 Osiyo chempionati bahslarini qabul qilish uchun ariza bergan mamlakatlar ichida O'zbekiston nomzodi ma'qullandi. Shu tariqa mamlakatimiz o'z tarixida ilk bor mazkur yosh toifasidagi qit'a chempionatiga mezbonlik qiladigan bo'ldi. Qayd etish joiz, U19 Osiyo chempionati 2020 bahslari taqvimiga ko'ra kelasi yilning 14-31 oktyabr kunlari bo'lib o'tadi.